Assalomu alaykum, aziz kuzatuvchilar. Pechkalar dunyosiga kelganmiz. Vodiy pechka. Bitta ko'rsatib o'tamiz ish jarayonlarini. Hozir akamiz bitta ma'lumot berib o'tadilar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz aka, charchamayapsizmi? Aka, pechkalar haqida bitta ma'lumot bersangiz kuzatuvchilarga. Pechkalarimiz aka, mana bekraska aka, 25 25 bunkeri, Hop. 20 ga 15 og'zi, 3 plita bo'ladi. Qolgan List. joylari 2 listimiz. Bekraska 900 ming deyapmiz. Kraskalilarni 1 million deyapmiz akalar. Xudo xohlasa, mana vohalarga ham Isuzu'da bosib chiqib Vohalarga mana ketyapti. chiqaryapmiz mana. Borganda pulini to'laysizlar. Chiqarib olganlaridan keyin, uyiga borib qabul qilib olgandan keyin Qabul pul qilganda shopirdan berilaveradi puli, shopirga. Obunachilar, eng qizig'i shu ekan. Telefon qilaverasiz, pastga nomer yozib qo'yamiz. Bu nə dərddir, nə müsibət, nə bəladır çəkirəm. Üzülür ümidlərim, tək əcələ göz dikirəm. Bizim eşq bağçamızın gülləri soldu əbədi. Açmayır gözlərimin yaşını hər gün tökürəm. Baxıram cavan.